O'lsang kim yig'laydi? 69-bob. Kayfiyat quli bo'lishni bas qil. Men hayotimning katta qismini o'z fikrlarimni nazorat qilib bo'lmaydi degan ishonch bilan o'tkazdim. Fikrlar o'z-o'zidan ongimda paydo bo'lar va istaganini qilardi. Yomon tomoni, men bu mening fikrlarim deya ishonardim. Baxtimga bu haqiqatdan juda uzoq ekanligini tushunib yetdim. Biz o'z fikrlarimiz emasmiz. Biz ongimizdan oqib o'tadigan fikrlarni yaratuvchilarimiz. Shu dalolatni hisobga olgan holda agar zarurat tug'ilsa, o'z fikrlarimizni o'zgartirishimiz mumkin. Bu o'ta jon, hammaga ma'lum haqiqatga o'xshaydi. Ammo men uchun esa haqiqiy kashfiyot vazifasini o'tadi. Tez orada men ongimga qaysi fikrlarni o'tkazayotganimni ziyraklik bilan nazorat qila boshladim. Va uxlamagan chog'imiz har birimizning botinimizda har kun, har soat davom etadigan ichki dialogni eshitishga tushdim. Men o'z fikrlarimning sifatini diqqat bilan baholashga o'tdim. Oradan bor yo'g'i bir necha oy o'tdi va men ongimni shu qadar mashq qildirdimki, endi u faqat ijobiy, ko'tarinki, yorqin fikrlar sari o'ylaydigan bo'ldi. Shu bilan bir qatorda hayotimda tashqi holat ham o'zgardi. Siz faqat o'z fikrlaringiz, faqat o'z kayfiyatingiz ham emassiz. Siz soniyaning mingdan bir bo'lagida ham o'zgarib turishi mumkin bo'lgan o'z kayfiyatingizning yaratuvchisisiz. Agar lozim hisoblasangiz, ruhiy zo'riqish daqiqalarida ruhiy sokinlik, musibat chog'ida quvonch, charchoqdan oyoqlaringiz bukilib ketayotgan paytda quvvat oqimini his etishingiz mumkin.